Diqqat aholiga shoshilinch xushxabar. O'zbekistonda 1-dekabr sanasidan boshlab nimalar o'zgardi? Oylik va pensiyalar, nafaqalar qanchaga oshdi? Moddiy yordam pullari kimlarga beriladi? Barcha savollaringizga ushbu videorolikda javob topasiz. Barcha o'zbekistonliklar ko'rishi shart. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Tezkor yangiliklardan, birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. 1-dekabrdan O'zbekistonda nimalar o'zgaradi? 1-dekabrdan O'zbekistonda bir qator o'zgarish va yangiliklar kuchga kiradi. AI-Sakson benzini savdosi to'xtatiladi. Bunda havo ifloslanishini kamaytirishga qaratilgan yangi talablar joriy etiladi. Atrof muhit monitoringiga oid ochiq ma'lumotlar bazasi ishga tushadi. Turizm sohasining ayrim mutaxassislari qayta tayyorlanadi. Prezident qarori bilan turizm sohasi subyektlari mutaxassislari shartnoma asosida qayta tayyorlanadi va malakasi oshiriladi. Bino va inshootlarning zilzila bardoshliligi oshiriladi. Tadbirkor, nodavlat notijorat tashkilotlari, davlat organlari tizimi joriy etiladi. Tadbirkorlarga qo'shimcha ravishda kafolatlar taqdim etiladi. Elektron idoralararo hamkorlikni amalga oshirishga ruxsat etiladi. Notarial xizmatlar ko'rsatishda ayrim talablar bekor qilinadi. Nikohni rasmiylashtirishda tibbiy ko'rik ma'lumotnomasi talab etilmaydi. Nodavlat sud ekspertlari faoliyati rivojlantiriladi. Nodavlat sud ekspertlariga yakka tartibda sud ekspertlik byurosi shaklida faoliyat yuritish huquqi beriladi. 2025-yil yakunigacha sud hujjatlarini avtomatik ravishda tayyorlash maxsus axborot dasturi yaratiladi. Agroportalda bir qator xizmat turlari joriy etiladi. Mazkur o'zgarishlardan yaqinlaringizni ham xabardor qilib qo'yishni unutmang. Azizlar, videoroliklarimiz keng tarqalib, barcha O'zbekiston fuqarolariga yetib olishligi uchun like bosib qo'yishni unutmang.